Aeroportda kimlar mana shunaqa qilib yuradi? Topinglarchi. Kelma men tarafga. Kelma, Zoroyir. Sizlar doim sizlarni kayfiyatinglar ko'tarish harakatini qilaman. Позитивный videolar hamda o'zim ham позитивный bo'lishga harakat qilaman. Qanaqangi muammoim bo'lmasin. Thank you. Xullas, akalar, bitta narsaga amin bo'ldim, o'sha narsani sizlarga aytib o'tmoqchiman. Ya'ni hech qachon hayotinglarda bo'layotib turgan narsani ommaga olib chiqmanglar. Men mana trakda necha pul topamiz, qanaqa hayot, u bu, endi o'zimcha haqiqatni gapiradigan inson sifatida sizlarga o'zimni ko'rsatdim. Bu juda ham xato ish ekan. 2 yil trak haydagan bo'lsam, trakda hech qanaqa muammoim bo'lmagan. Mana ya'ni meni aybim bilan emas, boshqasini aybi bilan, ya'ni ustalarni aybi bilan trakimni motori ketdi. Bu degani kamida 20 ming dollar расход i bor. O'shancha hozir mana arendaga mashinani olib, Ogayoga qaytib ketyapmiz. Hali uni qanaqa волокита lari bor, Xudo biladi. Instagramda har xil odamlar kuzatadi. Kimnidir nazari och, kimdir ko'ra olmaydi, hasadgo'ylar, kerak bo'lsa o'qitib oladiganlar ham bor. O'zimni hayotimda ham ko'rdim shunaqa odamlarni. Xullas, menga juda ham bu yaxshi dars bo'ldi. Qaytib bunaqa trakni qancha pul topadi, qanaqa va hokazo deydigan videolar qilmayman, akalar. Faqat shu hazil huzul va hokazo. Lekin o'zim bilaman hozir ichimda nima o'tyapti turganini. Charchamanglar.